Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrlik fidoyilar ekranini ko'rayotgan qarindoshlar, dunyoning har qaysi joylaridagi mayli YouTube'da bo'lsin, mayli Facebook'da bo'lsin. Bugun biz Qur'ondan nazar programmamizdagi 63. qismida sizlar bilan qarşılaşıyapmiz. Bugungi programmada inshaalloh murtad degan mavzuni asosliq cho'ridaymiz. Buningda qanday kishi murtad deb qaraladi, uning jazosi nima, ya'ni murtadga qanday muomala qilinadi, uning olamga ibrat, ommaga nafrat qildirilishining natijasi va unumi qatorliq mazmunlar haqida an'anaviy din tushunchasiga asosan degilak ko'p to'xtalib boqdi. Lekin yuqorqi hukm, fatvo, nasihatlarning Qur'ondagi asosi qanday deb bir qaralmadi. İnsanlar dinga kirmasliklar emas, balki ijro qilishlardimi nurg'unlagan sohalarda erkinligiga qo'yib berilgan. Sen faqat bir ogohlantiruvchisan, huddigar emassan deganda xitoblar bilan boshqalarning erkin tanlashidan rahatsız bo'layotganlarga qilingan shu xitoblarda aql egalari uchun yetarlik dalillar, nasihatlar bordir. Bugun biz Qur'onning nazar programmasining 63. sonida murtad, biz yomon ko'p anglaymiz murtad degan gapni uchun. Murtad kelimasiga aloqador mazmunlarni diqqatingizga sunamiz. Ekran oldida İstanbul'dan ben, London'dan, Angliyaning London'dan Kerem Zahir Ustaz, ekrandaki arka supsida fidoyi Qashqari qarindoshimiz birlikte sunumuz programını. Qani Ustaz, qanday ahvollar, yaxshi obdan tudilmi? Assalomu alaykum. Allohga shukr. O'zlarcha o'tishim tuldimi? Bizmi Xudoga shukr, elhamdülillah. Yaxshi turyapmiz. Bu murtad deb e'lon qildik endi bu programniki sizlar shuni qarta tayyorlab qildilar. Bizga shu murtad to'g'riliq bir Qur'onda Alloh nima deydi? Bu an'anaviy tushunchalarni sizlar yaxshi bilalamdi-chu. Bular zada qanday deb qaraydi? Murtadning hukmi zada uni o'ldiritish kerakmi? Yoki boshqa bir gap bormi Allohningki Qur'oni Karimda-chu? Shu to'g'riliq bizga bir tushuntirib bergan bo'lsalar. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Dunyoning har qaysi joylariga hurmatli qarindoshlar, hammanglarning shu vaqt xayrli bo'lsin. Bugun shu murtad niki o'zi murtad haqida uni har taraflama endi nimasi bir qor o'zi shu to'g'riliq to'xtalamiz. Murtad degan nima degan vaqtida buniki lug'at ma'nosi yenib olish degan ma'noni bildirdi. Buni o'zi dindan yenib olgan odamlarga ishiltildi. Endi Qur'oni Karim qandaq odamlarni murtad deydi, qandaq odamlarni murtad demaydi. Bu haqda o'zi Qur'oni Karimga asoslangan vaqtida Allohga ishongan, Allohning kitobiga ishongan, malaikalarga ishongan, payg'ambarlarga ishongan, oxiratga ishongan kishilarni Alloh taolo Qur'oni Karimda mu'min deb ataydi. Buningda Alloh taolo Qur'oni Karimniki Sura Baqarada Amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi vel mu'minun kullun amana billahi ve malaikatihi ve kutubihi ve rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ve qalu sami'na ve ata'na ghufranaka rabbana ve ileykel masir degan mush oyatning o'zida Sura Baqarniki 285 oyat ekan bayon qiladi yani. Yani Allah'a, Allah'ın malayikleriga, kitaplarga, periştelerge, ahiret günüge işleyen kişi mümin boludu. İşleyen, şunun işleyen adam boludu ve bunu Allah Teala mümin dep ataydı.
Endi mushu Allohniki dinidan, yani Alloh taolo ko'rsatgan mush 5 asosiy prinsipdan chiqayotgan odamlarni-chu yoki chiqayotgan yoki chiqitib boshqa narsani din tutib olgan bundaq insonlarni-chu desa, Alloh taolo Qur'oni Karimda murtad deydi. Mayli u odamning o'zi ot bobosniki deb nima mangan yo'liga qaytsin yoki bo'lmaydi o'ziniki tepib olgan o'zi din nomi tepib olgan narsalarga qaytsin. Bu hech qanday farq etmaydi. Buning hammasi o'rtaq eti nima desa, bu dindan chiqayotgan, Alloh taoloni diniga kirmagan, u dindan chiqayotgan inson bo'lib atiladi. Buning etini Alloh taolo murtad deb qaraydi. Endi Allah nima payg'ambarlar insonlarga dinni tashviq qilish jarayonida dinni tashviq qilish jarayonida nimaga asoslangan degan vaqtda butunlay dalilga asoslangan. Yana Sura Namlniki 64-oyatidami Fa'tu burhanakum in kuntum sadiqin. Yana yuqorqi nimasini o'qib kelgan vaqtda amma yabda'ul xalqa summa yu'iduhu va man yarzuqukum minas samai wal ard a ilahum ma'allah qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin degan mush oyatning o'zidami osmon zimindagi narsalarga kimning rizqi berayotganligini so'rab, ondan keyin agar boshqa birisi uningga rizqi bergan bo'lsa, uning qarta dalil keltiringlar deydi. Tur surasiniki 32-34-oyatdagichilikmi yana am yaquluna taqawwalahu balla yu'minun falyatu bihadisin mislihi in kuntum sadiqin in kanu sadiqin degan mush oyatning o'zidami ular o'ziniki gapini rost deydigan bo'lsa, uning dalil keltirsin deydi. Sura Baqarniki 23-oyatidami va in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wa du shuhadaakum in kuntum min dunillahi in kuntum sadiqin degan oyatdimi bizniki rost deydigan bo'lsanglar, sizlar u rost deganni qarata Alloh taoladan boshqa barliq yordamchilaringizdan yordam so'rab turib bir hujjat keltiringlar deb Alloh taolo buni deydi. Ya'ni payg'ambarlarning hammasi nima qiladi degan vaqtida dalil isbot tayinib gap qilgan, u narsa, u qilgan so'z birinchi Alloh taoloniki keltirgan o'zi evatgan vahiysiga asoslangan, ikkinchisi insonniki amaliy hayotiga uyg'un holatda bo'lgan, ilmga va mantiqqa uyg'un bo'lgan bundaq bir narsa degan gap hamdi. Mushundaq dalillarni keltirgan deydi-da. Payg'ambarlarning hammasi tarixda insonlarning o'zini bir dinga da'vat qilgan vaqtida, bir narsaga chaqirgan vaqtida, bir ishni qil yoki qilma degan vaqtida uning butunlay uning dalilga, uniki asosiy dalilga tayangan, birinchi Alloh taoloning kitobiga tayangan, uning qarshi insonlarning hayotidagi amaliy ish harakatniki xato va to'g'rilikqa asoslangan. Endi kofirlar degan vaqtda kofirlar payg'ambarga qanday qarshi turgan degan vaqtida Sura Maryamniki 44-46-oyatgacha oraliqda oxirgi oyatni o'qiy. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrohim la illam yantahi la arjumannaka wahjurni maliya degan mush oyatning o'zi deydi. İbrahim alayhissalomga hech qanday dalil isbot deb berilmagandan keyin ular İbrahim alayhissalomniki otasi İbrahim alayhissalomning o'zini men seni chalma kesak qildiryapman deb o'zi İbrahim alayhissalomga tahdid solganligini bayon qildi. Sura Arabniki 88-oyatidami qala al-mala'u allazina istakbaru min qawmi lanukhrijannaka ya Shuayb wallazina amanu ma'ak
min qaryatina degan mush oyatning o'zidimi Şuayb alayhissalomga va mu'minlarga tahdid solib kofirlar seni va sana ishongan kishilarni, ya'ni mu'minlarning o'zini biz o'zimizniki yurtidan chiqaryapmiz deb tahdid solganligini bayon qildi. İbrahim suresindeki 10. ayetinde mi وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِرُسُولِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا اَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا diye bu ayetin özümü kafirlar özü kelgen elçilerge bütün kafirlarını bayan kılıyordu Allah Teala. Seni biz yurtumuzdan çıkarıvatımız ya ki sen bizim dinimizi qaytışın gerek diyen idi deydi. Yani bu yerdeki neyse neymi diyen vaxtıda mümin Allah Teala'ga, Allah'ın kitaplarına, malaiklerge, ahiretge, peygamberler işengen kişi olsa murtet ya ki kafirlar onun karşısındaki insanlar olgan. Murtet hem de şu dinini kabul kılıp ağını yeni vagan, kafirlar sifiki ketilip ketken insanlar olgan. Yani bularım Allah Teala kafir dep atıgan. Bu kafirlarniki peygamberlarniki, müminlarniki tarihta insanlarını çağırışı hakiki öz müminlarniki. Diniga çağırışı hemmesi delil ispatga asaslangan. Kafirlarning çoğu vaqtda kafirlarniki tahdidga asaslangan. Asassız narsalarga, ya'ni hech qanday o'zining delil isbot yo'q narsalarga asoslanganligini Qur'oni Karim bayon qildi. Yana o'zi Sura Yasin'deki 13. oyatidan 27. oyatgacha aralıqda hemen uzunken bu. Bu şunun o'zida قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم deb deydi. Şu ayetniki nimeside. 3 tane elçi kelgen vaqtida o qavmning o'ziga ular bizga bu yomonlik sizlarniki shumlig'inglarni yetdi. Agar sizlar shu dininglarni yoki shu harakatinglardan yanmaydigan bo'lsangiz, sizlarni biz chalm kesak qilib o'ltiryapmiz. Sizlarga bizdan nihoyat og'ir azob yetadi deb shunday tahdid solganligining o'zini bayon qildi. Endi yig'ib aytgan vaqtida murtatlarniki, ya'ni bir odam islom dinidan yenib kofirlarniki sipib kirib olgan bo'lsa yoki uningga bir jazo bormi degan vaqtda Qur'oni Karimda hech qanday bir jazo yo'q. Faqat lakum dinukum valiyadin degan oyat bo'yicha insonlarning hammasiga o'xshash muomala qilgan qatorda unga muomala qilish va u yenib olgan odamniki jazosini Alloh taolo qiyomat kuni berganligi haqida bayon qiladi. Ama müminlarga tahdid solgan insonlarni Alloh taolo Qur'oni Karimda bütün peygamberlarning hayotida bayon qilish orqali bütün peygamberler Adem Aleyhisselam'dan başka barlık peygamberlerge aşındaq nim bilen tahdid bilen öldürmüz, çapımız, deyiş bilen ya olmaydı ailesini mesela Lut Aleyhisselam'daki kavmi Lut Aleyhisselam'ın ailesini Lut Aleyhisselam'a sağan. Hazır mesela bizni murtad devatqanlarning hammasi şu bizning ailegimi hatta ki her birimizning ailesi içilik keraklik. Ailemiz kirip sen öz eringe anda deyişin gerek, manda deyişin gerek, onu ötürsen andak oldu, mandak oldu dep şantaj uyullarını kılık misalda. Yani jig'ib aytgan vaqtida bu yer nim bo'ldi degan vaqtida kafirlarniki qilgan ishi haqiqatga dalil isbot bilan qarshi turolmagandan keyin u o'zi kuch bilan, zo'rlik bilan, haqorat bilan, uning o'zini har xil laqamlarni qo'yish bilan uningga taqobil turish yo'llarini tanlaganligini Qur'oni Karim bayon qiladi yani. Yani hazır o'zi biz shu programmani maqdirayotganini tatib hozirgacha qarasaqmi, biz Qur'oni Karimdagi dalil isbotga, amaliy hayotdagi yani Qur'oni Karimning oyati bir narsani, bir hukmni ifodalagan bo'lsa, uning o'zi amaliy hayotga tatbiqlangan asosda shunday o'zi bayon qilib kelyapmiz. Yani dalil isbot bayon qilib, ilmga va mantiqqa asoslangan holatda bayon qilyapmiz. Bizga taqobil turayotgan, bizga o'zi haqorat qilayotganlar desa, o'ltirimiz, chopimiz,
u murtad, u murji, payg'ambar alayhissalomni sarang, majnun, bu shoir deganga o'xshash shunday haqoratlar bilan haqorat qilyotdi degan. Yani bularniki yo'llari hozir yangidan teppagan bir yo'l emasligi bu tarixdan buyon, ya'ni necha ming yillardan buyon kofirlar mo'minlarga yo kofirlar payg'ambarlarga qarshi turib kelgan yo'l hech bir zaman buzilmasdan aynan o'z davom qilib kelganligining o'zini bayon qiladi Qur'oni Karim. Endi yuqori degandek murtadga jazo bormi degan vaqtda Qur'oni Karimda hech qanday jazo yo'q. Agar o'z bir odam islomga kirish qanday erkinligi bo'lsa, u islomdan chiqib ketishmi uning erkinligi. Ya'ni inson bir narsaga e'tiqod qilishda erkin, o'ziniki o'zi shu xolishi bilan, xohishi bilan shunday o'zi kirmasa, u inson o'zi besim bilan kirgan vaqtda uningda bir nifoq bo'lganligini Alloh taolo bilganligi uchun Qur'oni Karimda hech qanday bir odamga zo'rlik ishlatmaslik, la ikraha fiddin qad tabayyana rushdu minal g'ay deb uni bayon qilgan. Va u odamlar islomdan chiqayotgan, dindan chiqayotgan taqdirdami, ya'ni lakum dinukum valiyadin qatorida hamma odamning dini e'tiqodi o'ziga degan qatorida o'zi muomala qilish bu o'z belgilangan degan. Endi yuqorqi oyatlardagi dalili bilan biz hozirgi vaqtda bizni murtad deyotgan yoki bizga o'xshash odamlarni murtad deyotgan odamlar bilan shu odamlarning o'zini Qur'oni Karimdagi shu hukmga sep ko'gunimizni qanday narsa chiqadi degan vaqtda biz Allohning kitobiga, Allohning kitobiga, malaikalarga, oxirat kuniga, payg'ambarlarga ishondik. Buning o'zini burun deb kelyapmiz. Uni ishonimiz. Bu ishonch bilan biz Qur'oni Karimning hukmi bo'yicha mu'min qatorida o'zi o'rin olamiz degan gap. Qur'oni Karimning hukmi bu. Endi Qur'oni Karimni asos qilmay turib, o'ziniki xiyollarini, o'zining orzu istaklarini va boshqalarniki yezib qoldirib qo'ygan hikoya, asossiz o'z hikoya cho'chaklarini, arablarniki bo'libmi, hikoya cho'chaklarini asos qilgan va u payg'ambardan yuzlarcha yil keyin tuzalgan arablarniki o'zi burunqi konu diniga asoslanib turib tuzalgan fiqhini asos qilgan odamlar degan vaqtda Qur'oni Karimning hukmi bo'yicha bular aslida kofir degan gap. Kofirlarning bularning qilayotgan ishimi shu kofirlarning ishi. Nima uchun degan vaqtda bular davomli bir odamni haqoratlash, bir odamni tahdid selish ishlari bilan davomlashganligi mana yuqorqi payg'ambarlarga qilingan haqorat va tahdiddan o'xshash o'rin turdi. Buning o'zi nima degan vaqtda shu burun tortib shu kofirlarning tutib kelgan usullarini bularning tutganligi o'tirg'i chiqdi degan gap. Yani bunun xulosasi shuki, yani Qur'oni Karimni asos qilgan insonlar Qur'oni Karimning payg'ambarning usuliga asoslangan Qur'onga tayangan insonlar ular mu'min hisoblanadi. Bu Qur'oni Karimga esilgan, Qur'oni Karimga o'z chaqagan insonlarni haqorat qilgan insonlar desa, Qur'oni Karimning hukmi bo'yicha kofirlar bo'lib hisoblanadi va ularniki o'zi ularniki qilmishi ham Qur'oni Karim tasvirlagan kofirlarning qilmishi bilan o'xshash chiqadi yani. Yani insonlarni haqoratlash, tahdid selish va uningga har xil o'zi turli shantaj deydik biz nima deymiz uni? Hiyla-mikr. Yani her xil hiyla-mikrlarning o'zini ishiltish orqali insonlarning o'zini o'tirg'i pishni asos selish. Mana shunday o'zi ishlarga asoslangan vaqtda bularning qilmishi va hammasi kofirlarning qilmishi bo'lib chiqadi degan. Ham bularniki nima uchun shu o'zi programma o'tirib qo'yilg'ilisi, o'tirg'i bir dalil isbotni qo'yolmaydi degan vaqtda chunki ular burunlar zodi shu isbotga yaramaydigan narsalarning o'zini isbotlab eslab qolganligi uchun u narsa Qur'oni Karimdan iborat, bu Allohning kitobining oldida hech qanday bir isbotga yaramaganligi uchun o'tirg'i chiqarmoq. Yani Qur'oni Karimda bu vaqtda
nurg'unliq oyatda o'zi yuqorida so'zga oyatning o'zidami shuni deydi. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abidina fa'tu bi suratin min mislihi ve du'u şuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin degan oyat men moshunga kiradi. Ya'ni payg'ambar Alloh taolodan kelgan kitobga eslganligi uchun u bir undaq jiq o'qib ketgan bir inson bo'lmasimi, qo'lda Allohning kitobi bo'lganligi uchun u yerda hech bir inson uningga qarshi o'zi o'tirib chiqolmaganligi, faqat o'zi tahdid bilan, uni haqorat qilish bilan uni o'zi besiq turish yo'liga kirgan bo'lsa-mu, va lekin hech bir zaman dalil isbot tayinib turib, o payg'ambarga taqobil turolmaganligini Qur'oni Karim mush oyatlarda bayon qiladi yani. Yani bundan biz bile olaymizki Qur'onga esilgan her qanday bir inson boshqa her qanday bir insonning ustidan g'olib keldiganligini ko'rsatadi. Yani bizniki o kadar o'zi necha yil, necha 10 yillab o'zi Arabning maktablarida Arabniki o'zi tillarini o'rganib qilmagan bo'lsak-mu, bizning eslig'inimiz Qur'oni Karim bo'lganligi uchun bularniki taqobil turolmayotgan yerlari mana shundan isbotlandi. Gerçi o Arap'ın tilini 100% bilgen takdirde o insanlar o esliğen nesi hakikat bulmasa o vaxtda o nesi ahırgı verip benim hoşunda özünü resvayı ezim kıldığanlığının özünü köstürdü denge. Kur'an-ı Kerim bu vaxtda Ca'al haqqu ve zahaqal batil innel batile kana zahuqa diyen bir ayet var. Yani haq kelgen vaxtda batıl zaten mağlup ketidir. Haq kelgandan keyin botilniki yo'qolishi u tabiiy ahvol deydi Alloh taolo Qur'oni Karimda. Undaq bo'lgandan keyin haqiqat kelgan yerda, haqiqat so'zlangan yerda u botil degan narsa putarab turolmaydi degan. Nima uchun degan vaqtda uni putarab tug'dak hech qanday asosi yo'q. Hech qanday asos tayanmagan bir narsa bo'lganligi uchun u bir hikoyaga o'xshash yoki urf odatga o'xshash shunday bir narsa bo'lganligi uchun u narsa hech qachon o'zi insonlarga din bo'lib turolmaydi. İnsanların qayıl qılarlıq bir asasqa ega bolamaydı degan. Onun uchun buningga asoslangan insonlar davomli mag'lubiyatning ichida bo'ldi. Endi dindan yenib olishniki, ham bu qarindoshligimni uqtirib qo'yishimiz kerak. Allah'ın dininden yenilip rivayet diniga, hikaye Arap'ın hikayesinin diniga, Arap'niki örf-i adet medeniyetin din kılıp alganlığını ki buniki zini nima? Bu şunun zini bolamdı degan vaqtda Allah Taala Qur'oni Karim Sure Maid'niki 54-oyatida Ya eyyuhellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesawfa ya'tillahu biqavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ezillatin alel mu'minin izzatin alel kafirin yucadilun fi sabilillahi ve la yakhafuna lawmata laim zalik fazlullahi yu'tihi men yasha vallahu vasiyun alim diye muş ayetning o'zida bayon qildi yani. Yani dindan qaytib kafirlikka qaytib ketgan odamga Alloh taolo o'zi hech qanday marhamat qilmaydiganligi, chunki Alloh taoloning marhamati, rahmati bo'lgan Allohning dinidan qaytib ketganligi uchun. Undaq odamlarniki o'rniga boshqa bir o'zi insonlar kelib, u o'zi mu'minlarga nihoyatda nima marhamatlik, kofirlarga nihoyatda o'zi g'azablik holatda o'shunday insonlar keldiganligi, ular Alloh yo'lida jihad qildiganligi va boshqa malomat qiluvchilarniki malomatidan qo'rqmaydiganligi haqida Alloh taolo Qur'oni Karimda bunday bayon qildi. Yani mush oyatniki mazmuniga asoslangan vaqtida biz mushu Qur'oni Karimga asoslanmagan hikoya Arablarning hikoya cho'chaklarga asoslangan bir narsa kirib qolganligimiz uchun o'zimizniki qanchalik o'z xor bo'lganligini va xor bo'layotganligimizni mushundan his qilsak bo'ldi degan. Yani biz haqiqiy bir dinda bo'lgan bo'lsaydik, u vaqtda biz dünya insonlarining og'ir qolmagan bo'lardik. Dünya insonlarining og'ir qolmagandan keyin hozirgi vaqtda o'zimizning o'rnini tepib, o'zimizning mustaqil bir davlatda, o'zimizning izzat obro'yi bo'lgan bo'ladi degan. O'zimizniki izzat obro'yini yo'qitib qo'ygan narsa nima degan vaqtda o'zimizning kallasini boshqalarga ijaraga berib, aqlimizni ijaraga berib, Alloh taolo Qur'oni Karimda aqlingni ishilting degan oyatga biz amal qilmay, Qur'oni Karimdagi o'z prinsiplarga amal qilmaganligimiz uchun bu zulmni
bu o'zi xorliqning o'zini tatayotganligimizni bildirdi. Yana Sura Ali Imron'daki 149-oyatida ya ayyuhallazina amanu in tuti'ullazina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Yani müminler Allah Teala devat ki, sizli kafirlar itaat kılsanlar, ular sizlarni aqanlık qaytırıvadıdı, sizli şu vaqtda ziyan tatısızlar deydi. Bu nimden gap degan vaqtda kafirlik qaytish aslida bu dunyodami har sohada oqiga yenib ketishga sabab bo'ladi degan gap. Ya'ni bu kafirlik deganning o'zi hozirgi zamondagi mush xurofot, radikal mushundaq insonlarga to'g'ri keladigan bir narsa. Ilmdan qochadigan, dunyodagi zamonaviy ilmlardan qochadigan, ko'ni bir narsaning o'zini ilm deb qarab oladigan, mushundaq o'zi insonlarni oqida qolishga sabab bo'ladigan mundaq insonlarni Alloh taolo bayon qildiki, ular ziyon tortadi. Chunki nima ish qilgan vaqtda insoniyat dunyosidagi o'rnini topolmagan, insoniyat dunyosida boshqa insonlar bilan barobar holatga kelishni orzu qilmagan insonlar ziyon tortadigan gap endi. Alloh taolo buni deyapti. Yani kafirlik desa, yani haqiqatni yögüp algan, başkalar kösetmegen. Mesela Kur'an hakikat olsa, Kur'an'da düşengül olmaydı, anlık olmaydı, ufkul olmaydı, yadlısalan buladı, savap pek çok depçe. Anla, düşünüşünü bir yaka qarıp koyup durup, Allah ve Allah'ın Resulü'nün gipini düşengül olmaydı dep koyup, biz izip bergenini, biz dep bergenini, abdan düşünse, bizim gipimizde anla dese, bu mu şu yer vardıgan da akşam? Elbette. Bu tushundirish ishlariga ba'zan odamlar nihoyatda ba'zan gapni qilsak ko'tarolmaydi. Misol, Payg'ambar alayhissalomning zamonasi bilan Musa alayhissalom va Ibrohim alayhissalomning zamonlarini masalan solishtirgan vaqtida İbrahim alayhissalom masalan tosh davrlari bo'lishi mumkin. Shu but yasaydigan va kaza zamonlar ekan, tosh davrining o'zida insonlarning saviyasi shu zamondagi ahvol qarta, shu zamonning jamiyat qarta bo'lgan gap. İbrahim alayhissalom dinni shu jamiyatga loyiq qiladi, shu jamiyatga insonlar tushuna oladigan bir o'zi usul bilan tushundirganligini biz his qila olamiz yani. Qur'oni Karimda İbrahim alayhissalom haqidagi oyatlarning o'zidami İbrahim alayhissalom shu butniki iloh bo'lolmaydiganligini insonlarga isbotlash uchun uni chiqib tashlab oxirisida mana buniki iloh bo'lolmaydi, iloh mushundaq bir narsa qandaq iloh bo'la oladi degan bir narsa o'tirib chiqarib ularni yengib olganligi haqida Qur'oni Karimda bayonlar bor. Demak, shu vaqtda İbrahim alayhissalomniki insonlarga, shu jamiyatdagi insonlarga dinni tushuntirish usuli shu jamiyatdagi insonlarniki saviyasiga qarta ish yapganligini ko'rsatdi. Endi Payg'ambar alayhissalomni degan vaqtda Payg'ambar alayhissalom zamonasida but yo'qmidi? Degan vaqtda Kabe'nin içinde 360 tane but vardı. Peygamber aleyhisselam babam İbrahim şu butunu çekivetiş arkalık insanlara bu butku çokunuşdaki hatalığını ispatlaptı ki ben şunda kılay demedi. Demezden Peygamber aleyhisselam başka usullarının özünü kullanış arkalık insanlara dinini düşendirdi. Demek İbrahim aleyhisselamın zamanısına nispeten Peygamber aleyhisselamın zamanısı biraz olsun mu terakkan bir zaman. Zaman boğalık için Peygamber aleyhisselam şu zamandaki usuluk asaslanıp durup insanlara dinini düşendirgen denge. Hem de hazır diye vakitte misal insanlara dinini düşendiriş olsa Peygamber aleyhisselam mı demigen geplerini değişik doğru geldi. Misal Huceyri deyimiz, insanlarınki mesela spermisindeki özü sahanı deyimiz, asman cisimlerindeki tartış gücü deyimiz, Muşundaq nəslərini fiziki, hər saat ximiya, hər saatdaki nəslərini delil qilish arqılıq insanlarga dinniki mahiyetini düşendirilgan gap. Endi bu hazırki zamandaki ximiya, fiziki ve astronomiya sahasidagi nəslərinin özünü Peygamber aleyhisselam eğer özünün zamanı sözlügen bolsa hiç kim düşenmegen bolatdı. Çünkü o zamandaki seviye bunu yetmeydi. Yani Kur'an'da bunun qarta bir kısım ayetler mesela yes'alunike anil ahille Kul hiye mevaqitu linnasi vel hac deydi. Ular sınavdan yeni ay toğırlıq soraydı degan vaqt soraydı. Ular sen o yeni ay deganning o'zi
insonlar vaqt belgilash uchun va hajning vaqtini belgilash uchun ishlatilgan narsa degan deb Alloh taolo shundoq o'zi oyat tushirdi. Demak, shu vaqtdagi seviyada insonlar osmondagi oydan faqat vaqt belgilashni vaqt belgilashni o'zi foydalanaydi degan gap. Ya'ni oyniki birinchi kuni, ikkinchi kuni 10 kunlik bo'libdimi, falon oyniki 10-chi kuni degandek bundaq bir narsalarni foydalanadigan yoki hajini falon oyniki pustani nemisda qilamiz degandek bir vaqtni belgilash uchun ishlatiladigan bir narsa ekanligining o'zini Qur'onda bayon qildi. Ham hozirgi vaqtda ko'rsa, hozirgi vaqtda u oyning ichida, ya'ni oy sharining o'zida qanchalagan boyliqlarning borligi. Misolda, u boyliqning o'zini bu yerga akasi insoniyat qanchalik foydalana oladiganligi. Haqiqat nurg'ulg'an ma'lumotlar misol. Ham u vaqtning o'zida payg'ambar alayhisalom oyga chiqadigan bo'lsak, biz mandaq beyib ketimiz, andaq foydalanamiz degan deydigan bo'lsa, u payg'ambar alayhisalomni darhol lekin bu rasmiy kalladan ketibdi deydigan gap endi shu vaqtdagi insonlar. Chunki oyga chiqish imkoniyati yo'q u vaqtda. Demak, her zamanda Qur'oni Karimni shu zamondagi ahvolning o'zini nazar tutgan holatda tushuntirish, Qur'oni Karimni tushuntirish usuli o'p hisoblandi. Ya'ni davomli masalan, shu rivoyat hadislarning o'zini payg'ambar alayhisalom shu rivoyat orqali Qur'oni Karim tushuntirgan degan taqdirdami, lekin hozirgi vaqtda shu rivoyatning o'zini akib turib tushuntirish ham xato degan gap. Nima uchun degan vaqtda agar payg'ambar alayhisalom hozir hayot bo'lsa, mush hozirgi ilm faniga asoslanib turib nima islomning o'zini tushuntirgan bo'ladi ya'ni. Shuning uchun biz qanday qarashimiz kerak degan vaqtda har doim biz o'zi islomni mush hozirgi zamonimizdagi eng ilg'or bir narsa ekanligi narsa qilib tunishimiz va shu tunish asosida islomni tushuntirishimiz bu o'zi islomni to'g'ri tushuntirganligi ko'p hisoblandi. Ya'ni hozirgi vaqtda misol Shayxul Islom nimada Ibn Taymiye mi? Ibn Taymiye misol 1258-yili Mo'ng'ullar shu Bag'dodni besib olgan vaqtda Bakiya odam. Shu zamonlarda yashagan odamlar. Shu zamonda yezib qo'ygan narsalarni hala hozirgichilik Ibn Taymiye on debdi, voy Shayxul Islom Ibn Taymiye man deb hozirgichilik shu narsa so'rab yurgan ish. Yani buning o'zi musulmonlarga ayib desak bo'ldi. Chunki u Ibn Taymiye shu zamondagi Shayxul Islom. Shu zamonga loyiq gap qilgan bir odam, ammo uning gapi hozirgi zamonga to'g'ri kelmaydi. Nurg'un gaplar to'g'ri kelmaydi. Ba'zan gaplar to'g'ri kelsa-mu, nurg'un gaplari ilmiy jihatda to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun biz ilm sohasini so'zlagan vaqtim dedik. Ilm o'zining zamoni va makoni xos narsa. Mazhab borasida so'zlagan vaqtim shuni bir qurdik. Misol, ahkam mazhablardami İmam Ebu Hanife qayerda yaşagan, İmam Ahmed qayerda yaşagan, İmam Şafii qayerda yaşagan ve şular o'zining yaşagan yerdagi masalalarni hal qilish uchun Qur'oni Karimdagi oyatga asoslanib turib, Qur'oni Karimga shu masalani tatbiqlab turib, o'zi shu masalani hal qilgan. Ammo 4 mazhabniki nemasining o'zini, fikrining o'zini bir kitobga yig'ib turib, men buniki ma'noga asosan ma'no xato, ma'no to'g'ri deyish bu butunlay xato bir metod degan gap. Nima uchun degan vaqtda 4 o'rinda va 4 zamonda, ya'ni ilgari keyin, bularni yashagan zamonimi ilgari keyin. Bundaq bir zamanda yashagan insonlarniki chiqqan hukmning o'zini bir kitobga yig'ib olib turib, uningdan o'zi aning to'g'ri, ma'no xato deyish butunlay zamoniga va makoniga loyiq Qur'oni Karimni tushunish usulini asas qilmaganlik o'p hisoblandi. Shuning uchun butun payg'ambarlar masalan Musa alayhisalom hech bir zaman İbrahim alayhisalom mandaq qilibdi deb o'tirib, İbrahim alayhisalom qilgan ishining o'zini qayta takrorlab qilgan yeri yo'q. Nima uchun degan vaqtda İbrahim alayhisalomning zamoniga nisbatan u Musa alayhisalomning zamoni deganda insonlar davlat va imperiya qurib, har xil o'zi qatnash qurollarının o'zini yasab, har xil urush qurollarini yasagan bir zamonda dunyoga kelgan odam endi Musa alayhisalom Fir'avnning zamonida misol. Unda qo'ygandan Musa alayhisalom u İbrahim alayhisalom zamonidagi gaplarni qilgan vaqtida u tamoman zamoni o'tib ketgan bir odam bo'ldi-da, u vaqtda men tamoman o'zi bu sarank emasmi desa, haqiqiy bir o'ringa tushib qoladi. Uning uchun Musa alayhisalom qanday qilish kerak degan vaqtda
shu Fir'avnniki zamonidagi eng ilg'or gaplarni qila olish kerak. Eng to'g'ri gaplarni qila olish kerak. Ham qilganda shu vaqtda. Uning uchun uningga Fir'avnlik atrofidagi insonlarmi taqobil turolmagan, har xil taqobil turish usullarini qilgan bo'lsa-mu, yana taqobil turolmagan oxirisida. Yani haqiqat bundaq bir narsa yani. Xuddi shunga o'xshash bütün payg'ambarlar burungi payg'ambarlarning qilgan gap so'zlarini va qilgan ishlarini takror qilmagan. Nima uchun degan vaqtda uning qilgan ishi shu zamoniga va shu makoniga loyiq ishlarni qilgan burungi payg'ambarlar va keyingi payg'ambarmi shu o'zining zamoni va makonidagi ahvolga qarata shunga muvofiq holatda Qur'oni Karimga asosan turib, ya'ni muvofiq holatda ish qilgan va shu zamonidagi masalalarni Qur'oni Karimning metodiga asosan turib hal qilgan. Yani bundan biz bilib olamizki, biz zamanımızga layık iş kılanmasak, zamanımızdaki meselelerni Qur'oni Karimning metodiga qarata hal qılanmasak, onunga salanmasak, biz dinni bilmagan odam qatorida hisoblanamiz degan gap. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda bizniki rivoyat hadislarni tashib etishga ikki asosimiz bor. Birisi nima degan vaqtda, birisi uniki payg'ambar alayhissalom degan va qilgan ish harakat ekanligi tamoman gumonliq narsa. İkincisi tamamen zamanı o'tib bir narsa u. U agar payg'ambar alayhissalom boy deganga o'xshash payg'ambar alayhissalom hozirgi zamonda bo'lgan bo'lsa, shu burunqi 1400 yil burunqi degan gapning o'zini qayta takrorlab o'ltirmasdan hozirgi zamondagi eng ilg'or gapni qila olgan bo'ladi deganni biz tushunishimiz kerak. Uning uchun biz payg'ambarniki izbosar bo'lamiz, payg'ambarniki yo'lini tutamiz deydigan bo'lsak, u yo'l nima degan vaqtda payg'ambarning ilg'orligi va payg'ambarniki zamonidagi masalalarni Qur'oni Karimga to'g'ri tatbiqlash orqali u masalani to'g'ri hal qilib, insonlarning ishini to'g'ri o'zi yo'lga selishi, mana bu bizniki tutilgan yo'limiz. Bu yo'ldan qaytgan odamlar degan vaqtda bu yo'ldan qaytgan odamlar aslida murtad bo'ladi. Ya'ni bizni murtad deyotgan odamlar asli murtad endi. Qur'oni Karimning hukm bo'yicha bizni murtad deyotgan bu Qur'onga eslayotgan insonlarni, masalan, Turkiyada nurg'ulg'an olimlar, Arabning ichida nurg'ulg'an olimlar va o'sha olimlarning o'zini, ya'ni murtad deyotganlar degan vaqtda bular o'zi xato o'zi hukm chiqariqlik aslida o'zi murtad, ulug'liq, o'zi kofir, ulug'liq. Qur'oni Karimning zamoniga loyiq menayotgan insonlar Qur'oni Karimga loyiq inson bo'lishni tashabbus qilganlik hisoblanadi. Undaq bo'lgandiki bular aslida haqiqiy musulmon bo'lib hisoblanadi degan gap. Haqiqiy mu'min bo'lib hisoblanadi degan gap. Shuning uchun bu yerda bularning qilmishidan aniq chiqib turadi. Misol, bütün payg'ambarlarning qilgan ishlari dalilga asoslanib turib, insonlarni qoyil qilish sharti bilan o'zi ish yapmangan bo'lsa, hozirgi Qur'onni asos qilgan insonlarning hammasi nima desa, amaliyotni, Qur'onni asos qilib turib, ilmni asos qilib turib, insonlarni qoyil qiliqlik bular payg'ambarniki mangan yo'lda mangan insonlar degan gap. Yani Allah ko'rsatgan yo'l bo'yicha mangan insonlar degan gap. Endi bu bularni tillab yurganlar desa, bularni tillab yurganlar xuddi payg'ambarlarni tillagan o'xshash, sarang deb, murtad deb, murji deb, masalan, sen o'zing diniga İbrahim alayhissalomniki voqealarga deb tayini. Sen o'zing diniga qaytmaydigan bo'lsang, seni men chalma kesak qilyapman deylik ekan. Demak, sen murtad bo'lib ketding degan gap. Yani xuddi shunga o'xshash bu yerdagi narsa nima degan vaqtda, ya'ni o'zi o'ltirma, chapama, sen murtad, voy sen ko'glingni ko'stimi, sen degan xotin taloq deyotgan mush insonlarning hammasi nima degan vaqtda Qur'oni Karimning hukmi bo'yicha bular kofir, bular murtad degan gap. Agar ular mushunga ishonmasa, o'zini qilgan qilmishlarining hammasini Qur'oni Karimniki tarozisiga sep chiqsin. Qur'oni Karim tarozisiga sep chiqqan vaqtida o'zining nima qilganligini, nima qarshi turayotganligini misol ashundan bilib olaydi. Yani bütün aşı tehdit sağan, aşı hakaret qilgan insonlar Allah'ın peygamberleriga, Allah'ın diniga ve Allah'a hakaret qilgan insonlar. Yani bundaq insonlar qanday qildi degan vaqtda Qur'oni Karimda aniq deyilgan, yani yuqorqi oyatda ular o'zi patan qalibu xosirin. Ular oxirida o'zi ziyon tortdi. Hozirgi vaqtda bizniki xalqimiz, ya'ni
Muşuncha ular ziyonga duch kelishning sababi nima degan vaqtida haqiqatning ustida bo'lmaganligi, to'g'ri yo'lning ustida bo'lmaganligi uchun ziyon tortganligini bilib ola olamiz degan gap. Endi Payg'ambar alayhissalomni ashundaq o'zi haqoratini qilgandan keyin Payg'ambar alayhissalomda keyinchi degan vaqtida tarixni o'qisa bo'ladi, shu tarix Tabari deganning o'zi nihoyat mashhur bir tarixga arablarniki nimasida ash kitobni o'qisimi nurg'unlagan narsani oydinlashtirib olaydi. Misol Payg'ambar alayhissalom zamonasida kofirlar Payg'ambar alayhissalomni Sarang, Majnun, o'z shoir bundan boshqa kitobni akeldi har xil o'zi gaplarni qilgan bo'lsa, Payg'ambar alayhissalomda keyinchi degan vaqtida Payg'ambar alayhissalomga haqiqiy Allohning diniga haqiqiy ergashgan sahobalarniki ballarning o'zini o'ltirish bilan, ular tahdid solish, o'ltirish bilan davom qilgan. Masalan, Yazidning zamonasini misol olsak, Yazid Makka Madinaga hujum qilgan vaqtida 10 minglagan insonlarni o'ltirishning sirtida 3 kun qanday qilsa mubah degan bir fatvoni chiqarish orqali 3 kech kunduz ashada bosqinchilik qilib kelarki yili nurg'unlagan o'zi haromdan bo'lgan bolalar ashada tug'ilganligi ash kitobning o'zida yozib turdi. Bundan keyin Payg'ambar alayhissalom navrisi Husaynning o'zini Karbaloda o'ltirganligi, shularning hammasi nima degan vaqtning o'zida, shuning hammasi haqiqiy musulmonlarni o'ltirib o'tish orqali arablar, ya'ni Umayya sulolasi o'ziniki burunqi dinini, ya'ni o'z Payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lishdan burunqi dinning o'zini, arabning dinini qaytadan tiklash maqsadida buni qilganligi o'tirib chiqdi. Endi hozirgi masalan, ma kitobda bor bu narsa, ma bu hidoya endi. Bu hidoyaning o'zida ne ketdi bu? Shu jazo degan bir bob bor. Shu bobning o'zida yozilgandi. Buni nima deydi desa, ve izar taddal muslimu anil islami uriza alayhil islamu fa in kanat lahu şubhatun kushifat lahu ve yuhbasu salasata ayyamin fa in aslama ve illa qutila dedi. Mana hukm şu. Şu hidoyaning o'zida bir musulmon o'zining dinidan, ya'ni islom dinidan yenib ketsa, uning islom qoidadan o'zi to'g'rilandi. Ya'ni qayta uningga islom dini qaytgan deyiladi. Agar u odam shubhi qilsa o islom dinida, ya'ni darhol islom diniga qaytmay uning shubhilangan bo'lsa, u odamni 3 kech kunduz o'zi, ya'ni 3 kun so'lab qo'yildi. Agar u odam 3 kundan keyin o islomni qabul qilsa, qabul qildi. Qabul qilmasa desa, qotila, o'ltirildi. Bu kitobga bu narsa nereden yozilgan degan vaqtda buning o'zi nima bu yerda ne ketdi? Nechinchi bet shu bet sonini aytib qo'yishlar. Shu hidoyaniki matnisini, ya'ni hidoyaning o'zida 205-bet. Buning o'zi mavzuning o'zimi jiqaroq bir nima ekan bu? Jazolar to'g'riliq bab. Yana shu murtadniki faslun fil murtad degan o'zi faslda shu o'zi maxsus bayon qilindi. Buning o'zi hech qanday Qur'oni Karim bir tal oyatga nim qilinmagan, bir tal oyatga o'zi oyatni dalil qilmagan, hech qanday bir oyat dalil qilinmagan buningda. Faqatla bu yerda bir rivoyat dalil qilingan. Bu rivoyat nima degan vaqtida
Men tereke dinehu faqtuluhu degan bir rivoyat var ekanda. Kimki dinini tashlab etsa, uni o'ltirib etinglar degan bir rivoyat ekanda. Men mushu rivoyatga buning o'zini kim rivoyat qilgan? Yani Sahih Buxoriy, Sahih Muslimning rivoyati ekan. Bu rivoyat nerede paydo bo'lgan degan vaqtda Umayya Abbasiya sulolasi zamonlarining o'zida bular tamamen o'zi Arablarniki koni dinining o'zini asli keltirish fursatiga ega bo'lgan. Shu vaqtda burunqi, ya'ni burunqi payg'ambarlar va payg'ambar alayhisalom zamonasida payg'ambar alayhisalom qarshi turgan insonlarning hammasi o'zining dinidan yenib olsa, o'ltiramiz degan o'zi uniki nemisda bo'lganligi uchun shuning o'zini fiqh kitoblarga kirdirib, musulmonlarga buni o'zi ijro qilgan misol. Uning uchun payg'ambar alayhisalomni Makkada qanday qilgan degan vaqtda Makkada o'ltirib o'tish qaroriga kelgan. O'ltirib o'tish qaroriga kelgandan keyin payg'ambar alayhisalom Makkadan Madinaga bekachida o'zi yo'shirin qochib ketgan. Shu orqali o'zi qutulib qolgan. Bo'lmasa payg'ambar alayhisalomni o'ltirib o'tadi shu yerda. Demak, dindan chiqib boshqa bir haq dinni qabul qilgan insonlarni o'ltirish kimning ishi ekan degan vaqtda kofirlarning ishi degan gap. Buni mana mushu hozir bu murtad buni o'ltirish kerak, andaq-mandaq deyotgan insonlarning o'zi Abduqodir Yapchan yaxshi anglash kerak buning o'zini. Qur'onni ashani o'qish kerak bu insonlar. Butun payg'ambarlarning tarixini o'qish kerak. Payg'ambarlarni kim o'ltirib deyapti va payg'ambar kimni sen dinni qabul qilmading va dindan chiqib ketding deb o'ltirib debdi. Buning o'zini bilish kerak. Ya tarixda o'tgan hech bir payg'ambar sen Allah'ın dinini qabul qilmading yoki sen Allah'ın dinine kirib chiqib ketding deb bir insonni o'ltirganlik haqida Qur'oni Karimda hech qanday bayon yo'q. Chunki Alloh taolo insonga bergan erkinlikniki birsi dini nima e'tiqod erkinlik. Yani insonniki e'tiqod erkinligi, insonga e'tiqod erkinlik bergan. Yani inson o'ziniki erkinligi bo'yicha xohlagan dinni qabul qilish va xohlagan vaqtda undan chiqib ketish erkinlik ega degan gap. Onun uchun payg'ambar, bütün payg'ambarlar buni amal qilganligi uchun bu yerda nima qilgan degan vaqtda hech qanday bir dindan chiqib ketgan insonning o'zini u yerda o'zi jazolamagan va sen kofir deb o'tirib uni jazolamagan. Faqat bu yerda jazolangan insonlar qanday bo'lgan degan vaqtda orliqda o'zi kelishim tuzab, kelishimga amal qilmagan yoki hujum qilgan insonlarga qarshi hujum qilgan. Ana bütün tarixni o'qis bo'ldi. Ama Ebu Bekir'nin zamanında Peygamber Aleyhisselam vefat olup Ebu Bekir'nin zamanında gelgen çağda bir kavminin özü bir kabile karşı özü Müslümanlar uruş kılıdı. Aşının özüne redde uruşu dep yazıklık o kitabının özünde. Bu bütünlüğü hata neyse bu. Bu yerde şu rivayetin özünden Ebu Bekir'nin diyen sözde nemde ettiği vakitte kimki Peygamber Aleyhisselam'a bergen bir oğlak çağlık nesinin özünü bana bermese ben onun karşı uruş kılma degen. Bu nemini bildirdi diye vakitte bu bajını bildirdi. Yani devletke baj töleş. Her kandak bir yani nipkan bolsa, işgal kılan bolsa o işgal kılıngan urun o devletin hakimiyetini itiraf kılışı baj töleş öyle ispatlandı. Baş tölegenligi o devletni itiraf qilganlik bo'lib hisoblanadi. Hokimiyatni itiraf qilganlik hisoblanadi. U yerda ularni o bajni bermaganligi sizning hokimiyatingni itiraf qilmaymi? Hokimiyatingga bundan keyin bo'ysunmaymi degan gap chiqadi. Uning uchun u yerdagi narsa nima degan vaqtda u murtadni o'ltirish emas, hokimiyatga qarshi chiqqan insonlarga qarshi nima urush qilgan bir nimani bildirdi. U yerdagi urush o yani özü redde uruş emas, hakimiyetke boysunduruş uruşu bu. Hiçbir zaman özü bunu redde uruşu deyiş hata. Yani aşağıda aynen deyiklik, aşağı Molla'nın özüm deyiklik, aşağı hadiste keltirdik aşağıya kimki Peygamber Aleyhisselam'a töleyen bir oğlak çağlık nesinin özünü bana tölemese ben onun uruş ilan kılmaya degan mening hakimiyetim yani Peygamber Aleyhisselam'da keyinki Ebu Bekir halife yani Ebu Bekir hakimiyetiga nim qilmasa tölemese hakimiyetga itiraf qilmaganlik bo'ladi degan gap. Hakimiyetni itiraf qilmagandan keyin o hakimiyetni itiraf qilmagan insonlarni itiraf qildirish uchun
Onun özü hərbi yürüş qıldıgan gap. Hazırkı dünyada şu. Misal Türkiye hükümeti nima uchun kortlar u yerda o'tirib chiqsa uni bostırdı. Çünkü hakimiyetni o'raymiz deb, hakimiyetni e'tirof qilmaymiz degandagi uning o'zini bostırdigan gap. Şu vaqtdan tortib o jamiyat bo'layotgan ishlar ashundaq. Uning uchun bu yerdagi urushning o'zini murtadni o'ltirishga dalil qilish tamoman xato. Yani murtadni o'ltirish hukminiki kelib chiqish manbasi tarixdagi yana shu Adem Aleyhisselam'dan keyingi peygamberlerinin, bütün peygamberlerniki zamanıdaki kafirlarniki etmangan işiniki ahırkı netinçisi diyen gap. Yani kafirlarning yolu diyen gap bu. Murtadni o'ltirimiz diyen gapning o'zi kafirning yolu diyen gap. Mening dinimden, bizning ata-onamizning dininden, yoki bo'lmasa burunqilar 1400-yilning yanqisi mengayotganlar xato yo'lda mengib ekan, sen chiqib bu gapni qilyaptamsa deydi-da. Ilmi Xudoga shukr, alhamdulillah. Mushaf, Qur'oni Karim borkan. Şu to'g'ri. Yani bir peygamberninki başka bir adamni o'ltirib etib, dinga kiymiding debchu. Musa Aleyhisselam o'ltirib etgan adamni bir dinga kiymiding deb o'ltirib etmedi onu. Musa Aleyhisselam peygamber buluştun burun bo'lgan voqelik bu. O vaqtda Musa Aleyhisselam o din nima uni bilmaydigan odamda o. Şunda işken abdallıqı özümüzün dinini Kur'an'dan öğrenmegen vaqtda başka narsalar aralashib, hatta hozirda vatlar şu kafirlarning ishi bu. Yani bir özününki dininden chiqayotgan haqiqiy bir dinga mangan adamni o'ltirib atadigan ish bu Allah'ın dinideki ish emas bu. Kur'an'da bunda bir narsa yo'q deb devatlagan Allah Rasulü. Kafirlarning ishi yani. Hem de bizge kirgen din degan vaqtda bizge aslida Qur'oni Karim kirmaslik. Bizge Arablarniki yana bayman ko'rsatdim bu shu Hidoyat Sharvaqay degan shu narsa keraklik misol. Bu narsa butunlay Arablarniki dini bo'lg'achqa u yerda shu kafirni o'ltirish, murtadni o'ltirish degan narsa ashunda bo'lg'achqa bizning ajdodlarimiz masalan Sultuq Bug'roxon boshchiligida bizning vatanda haddi hisobsiz insonlar, begunoh insonlarning o'zi dinga kirmadan murtad bo'lib ketgan degan ma'noda o'ltirilib ketgan. Undan keyin degan vaqtda, undan keyinmi yani bizniki yaqinqi zamonimizni 100 yil atrofidagi zamonlarning o'zini nima qilsak, misol Abduqodir Domollamning zamonasidami Abduqodir Domollam insonlarning o'zini hozirgi zamonaviy ilmlarga o'zi yeteklab, mush ilmni o'qimasak dunyoning oxirida qolib qolamiz. Teximbe xarlashib ketimiz deb insonlarni shu to'g'ri o'zi bilim olishga tashviq qilgan vaqtida Abduqodir Domollamni o'ltirgizib o'tgan insonlar qanday insonlar bo'lgan degan vaqtda hozirgi shu Qur'onga aytilgan insonlarni murtad, murji degan ashni o'ltirib o'tish farz deyotgan, vojib deyotgan ash insonlarga o'xshash insonlar o'ltirib o'tgan yani. Yani bular hozirgi shu bizni murtad deyotgan insonlar Abduqodir Domollamni o'ltirayotgan insonlarniki nimasi? İzbasarlar yani. Abduqodir Domollam, Chingizxon Domollamga o'xshash shunday odamlarni xalqning oldida bu degan o'zi jadidi, bu vahobiy va kaza degan necha xil o'zi shunday laqamlarni qo'yish orqali xalqni undan yiroqlashtirib qilganligi shu Abduqodir Domollamniki Abduqodir Domollam haqida qissa degan kitobida aniq yoziqliq. Abduqodir Domollam bolalarni o'qitaman deb o'tirib bir uyning o'zini o'zi loyitib shu yerda sug'ayotganligi haqida shunday bir o'zi narsa shu kitobda yoziq. Demak, Abduqodir Domollam xalq uchun xizmat qilaman degan vaqtda xalqni Abduqodir Domollamdan yiroqlashtirayotgan insonlar kim bo'lsa, shu vaqtdagi radikal, xurafiy mollalar yiroqlashtirgan degan gap. Oxirisiga verib, o Abduqodir Domollamning qilgan ishlarining o'zini singdirolmagandan keyin shu nim bilan Xitoy hokimiyati bilan birlashib turib, uning o'zini o'ltirib o'tgandan uniki uligini ondan keyin bu g'arb davlatlari qildi deb ashuni otib qo'yish orqali yana Xitoylik depaq usul o'ynab
Xitoyga o'ch qilmay millatning o'zini g'arbga qarshi bir ideologiyani tiklashga asos qilgan yani. Yani bizniki Abduxoliq Uyg'urmi shu? Abduxoliq Boldur Uyg'ur, Uyg'urdan Abduxoliq odam. Aşına qo'shash nurg'un o'zi shu vaqtdami olimlar chiqqan, lekin u xoinlar yani o'zi vatan xoinlari bo'lgan xurafiy mollalar kim bilan birlashgan degan vaqtda Xitoy bilan birlashgan. Yani Xitoyniki yantoyg'i bo'lgan shu vaqtning o'zida. Yani hozircha degan vaqtda hozirmi shu Qur'onga chaqirayotgan yani o'zi insonlarni o'ltirimiz, chapimiz, bular murtad degan insonlar degan vaqtda Xitoyni depiq ustoynayotgan insonlar. Bunu Xitoyni depiq ustoynayotgan, Xitoy bilan birlik sep tuzgan insonlar desak bo'ladi. Nima uchun degan vaqtda? Chunki Xitoyning do'stining do'stidir bular. Misol Xitoy Arab bilan shunday yaxshi do'st, bularchi desa Arabni yaxshi ko'rdi, undan o'z Xitoyning dushmani bo'lgan insonlarni yomon ko'rdi. Millatni qutqizish derdi yo'q bularniki. Davamlı bularni qilib kelayotgan narsa nima desa, islohotchi insonlarning o'zini millatdan yiroqlashtirib yoki millatni shu insonlarni o'zi taskindirib, shu insonlarga la'nat qildirib, shu millatni anidan orib, shunday o'zi millatni nadon qoldirish yo'liga epman tarixda. Hozirgi vaqtda misol dunyoning har qaysi joylarida o'g'illar ayni qilib qolsin, qizlarga Qur'on yodlatish işleri var bizde. Kur'an'ı mesela Peygamber Aleyhisselam'ın zamanında Kur'an'ı yadlatkan deydi de ne için yadlatkan dese kağıt kamdı dep yadlatıptı misal. Hem de hazır kağıt kamma Kur'an kamma hazırki vaqtida yaxshilab o'qishni o'rgatib qo'ysa bo'ldi. Qag'inning o'zini Qur'on qarab o'qib bo'laverdi. Ammo bir ömür Qur'onni yodlatish orqali uniki hayotini tamoman vayron qilib o insan özü Kur'an yadlap cemek çıkan vaqtda hech nima kerak kelmaydigan, hech qanday ish qo'ldan kelmaydigan insoniyatga ayrı qilib qolsin, o'zigimi o'zi asqatmaydigan bir inson tarbiyalab chiqish bularniki hozirgi xizmati bo'lib kelmoqda. Buning o'zi nima desa, bu Xitoy o'zi kutayotgan bir yo'l degan gap. Xitoyniki o'zi maqsadiy xizmat qilish degan gap buning o'zi. Ya'ni mundaq aytgan vaqtda bilib bilmey. O nurgul ba'zanları bilip bilmey qilishi mumkin, lekin buning ichida bildiganlar var yani. Hammasini bilmaydiganlar emas bular. Buni bildiganlar var yani buning ichida. Bilib turib, shundaq o'ziniki manfaat uchun, o'ziniki Arablarning u yerdan pul keladi deb, ash pul uchun o'zi Allohning dinini setib, shundaq xashlaydigan insonlar var yani. Yani bu bizniki dini olimlarimizning ichida shundaq yaxshi, ajoyib o'zi esil olimlarimiz bor. Va lekin oramizda shundaq radikal, xurafiy insonlarning o'zini insoniyat dunyosiga, bo'lib Uyg'urlarniki, Uyg'ur avlodlariniki oldiga ilgarilashiga tamoman to'sqinlik qilayotgan, uning o'zini xato yo'lga yetaklayotgan, shundaq xato e'tiqoddagi, xato yo'ldagi xurafiy mollalar bor. Ya'ni bular bizniki shu hozirgi vatanni ozod qilish yo'lidagi eng cho'ng to'salg'ining birisi aslida. Millat buni o'zini hozir anchbak nim qilmayotdi, lekin shu haqiqiy o'tirib chiqib turib ish qildigan vaqt kelgan vaqtida ishni tamoman buzdiganlar shu. Ya'ni bir og'iz gap bilanlar vatan millat desang bizdan bil go'sh bo'lsa, degandekli bir og'iz gapni qiladi, u millat o'zi islom diniga e'tiqod qilgan bo'lg'achqa ularniki bundaq yolg'on yovdaq gaplarni rost deb anglab qoladi. Shuning bilan bu yer nima bo'ldi degan vaqtida millat parchalanib, shuning ish tamoman vayron bo'lgan gap. Tarixdan bu yana shunday bo'ldi misol. Mushu sabab bilan, ya'ni mush xurofiylik bilan, mush radikal e'tiqod bilan biz nima qildik degan vaqtida misol 95-yildan 2000-yilgacha oralıqda O'rta Osiyoni sesib bo'ldik. O'rta Osiyoni sesishga sabab bo'lgan narsa mush radikal aqim bo'ldi bizniki. Amaliyotga uyg'un ish qilmaslik, insonlarning o'zini vatan millat desang bezan bil go'sh bo'lsa deyish orqali millatni aldab, qalti ko'chiga kirdirib,
aşağıda özü milletni vayron qilish, bularniki tutgan yo'li shu bo'ldi. Shuning uchun O'rta Osiyoni seçip olduk. Şu sebepten özü ikki O odam şu yerda ikki O'rta qozoq Osiyoda saqchi, emas. ikki Yoki qozoq saqchining o'zini Oqsaray. o'ltirish orqali hech qanday Ha. o'zi u yerda Uyg'urni turolmaydigan bir holatning o'zini shakllantirdi shu yerda. Oqsarayning bayroq adaymiz degan gapchi? U Gap bo'lmaganmi? u bo'lgan shu Hasan Maxtum deyotgan gapi shu. Hasan Maxtum o'z vaqtida birinchi qadaydigan yer Oqsaray qadaymiz bayroqni o'zi. Oqsarayim qilib qolsin. Shu vaqt George Bushning beshi qadaymişdi. Bu kadar yani özü rezil yani bu kadar özel ki hurapi yani akılsız insanlarda bizim aldığımızdaki özü bizdeki halkımız bizge yolbaşçı bolup diyen insanlar bu derecede akılsız insanlar olgan yani. Bizim insanlarımız aşı adamındaki devatkan gibine toktiyan nim devatsa demeklik yani. Buna yapkan vaxtada. Hazır mı şundak? Hazır mı? Ne ziyalilerin kaşıda şu molla tilin çaynap gap kısa toğru olmak olsun. Hata olsun mu aşının beşin sangıltıp oturdu. Toxtab turadi, nima deyapsiz deydigan mundaq bir odam yo'q. Uning uchun o'zi og'ziga kelganini deyaverdi. Mening rost gaplekin, shu yerda o'zi hech qanday bir odam uning qarshilik ko'rsatmagandan u ketavergan gap. Shuning uchun bu yerda xalqimizni nima uchun biz buni deyapmiz degan vaqtda haq nohaq tuyg'usi bo'lish kerak. Haqni qo'llaydigan, xatoga yani botilga qarshi turadigan bir iroda bo'lish kerak bu yerda. Jasorat bo'lish kerak yani. Eğer biz insan bo'lgan bo'lsak, biz hozir men mayat ko'ryapmiz. Angliyada. Bir haftadan birisi namoyish bo'ldi. Namoyishning o'zida inglizlar vatan bizniki. Qag'al tikassin demasdan bir qism odamlar uni degan bo'lsa-mu, nurg'un inglizlarning o'zi o'tirg'i chiqib, bu yerda hammamiz o'xshash inson deb u yerdagi o'zi gunoh, ya'ni jinoyat o'tkazgan odamni biz nima qilishimiz kerak, jazolashimiz kerak. Bu yerga kelgan bütün insanın o'zini jinoyatchi deb ko'rsak bo'lmaydi deb haqni so'zlaklik maydi. Biz ma'ning o'zi Xristian va boshqa din nima Yahudi deb nima qilmaymiz, yaratmaymiz. Men mushular haqning oldida, ya'ni haqiqatning o'zini o'tirdi so'zlab, ya'ni insonlarga buning o'zini tushuntirishlik, bu orqali buni besqitiriq. Bizda chu degan vaqtda salom qilishdan qo'rqib, ya'ni asha falan og'inam men salom qilmay qolamiki, og'inamni meniki yoki jamoat salom qilmay qolamiki deblekin, yoki qizimga chiqmay qolamiki, yoki o'g'lim xotin chiqmay qolamiki deb o'tirib, asha insonlarning oldida paypatak bo'lib yurgan gap, u haqiqatning o'zi oyg'asib ketishni qat'iy nazar misol. Bu holatda bizning ahvolimiz. Uning uchun bu yerda nima bo'ladi degan vaqtda haqiqat bizning ichimizda hech bir zaman bosh ko'tarolmaslik. Şu 100-200 yıldan birisi hiçbir zaman hakikat baş götüremeklik. Ne için? Hakikatni bilsi mi bilmezki seviliş. Anlısı mı anlamazki seviliş. Kösü mü kömezki seviliş. Kesili bizning milletke juqib ketken. İçiden onunki özü jürükki ornap ketken. Onun için bu yerde insanlar nima qiladi degan vaqtda bilsi mi aşağı beşin sangıltıp aşağı o'ltirdi. O molla o xudo emas. Onu hata sözlüse toxtiya nima deyapsa deyish kerak u yerda. Xato yo'lga boshlasa nima deyapsiz? Nagmog'imiz biz. Ma yo'l xato deyish kerak. Sen nima demaysiz? Payg'ambarning zamonasida Payg'ambar alayhisalom sen o'zingning irodasiga tushdingmi? Maga Alloh seni tushishga buyurdimi? Degan vaqt o'zimning irodasidan degan vaqt bu yerga tushkunimiz xato deyolgan o sahobaning o'zi. Ya'ni bizning xalqimizning ichida to'g'riga to'g'ri xata diyalaydigan insanlar oturdu buluş gerek ve o insanlarda cesaret buluş gerek. Muşunda o vaxtda bu hakikat oturup çıkıdı. Onundaki o sözlerge insanlar mı toxtab turadi deb kitap görüp u yerda to'g'risini aytib so'zlaygan bo'ldi. Bo'lmasa millatimizni ashulaq aldab ketilerdi bu insanlar. İnsan davatimiz ama bularni insan deyishga emas to'shmaydi. Hem de ikkinchisi degan vaqtda ikkinchisi Türkiye'ye 2007-8'den başlap kelgan Uyg'urlar Türkiye'de nima bo'ldi degan vaqtda Türkiye'de Rayni voqeasi qatnashish orqali 39 odamni o'ltirgan qotilga xutnab berish, pul berish, mashinada to'shish va har xil yordamlarni qilish orqali u yerda Uyg'urlarni razil qildi misol. Xitoyning maqsadi nima degan vaqtda Uyg'urlarni dunyoning hech qanday bir yerda tug'usiz qilib o'tish
va bu millatga hech qanday yordam berishga bo'lmaydi degan bir yerga akilish, dunyo xalqining o'zini o'sha yerga akilish uchun o'zi Xitoy harakat qiliqliq. Buning o'zini kim bilan amalga oshirdi degan vaqtda radikal molla bilan amalga oshirdi Xitoy. Boshqa bir inson yo'q, chunki bizning xalqimiz mollik ishini. Uning uchun bular radikal mollaning o'zini o'tirib chiqarish orqali ularga har yo'llar orqali yordamni yetkazib, ashlar orqali o'zi kishilarning o'zini shunda xalta ko'chiga boshlab, ani o'ltirsang savob bo'ladi, masalan, o'sha yerda hariq ichida tans o'ynaydi degandek banani qilib, tans o'ynasini 5 o'ynamdi, istisini qenin ichamdi. Sen u yerga berib, u insonni o'ltirishga nima bor? Misol. Sen Xitoyga hech qanday Xitoyning seriq tukiga kuching yetmaydi. Kelib hamda sen bu yerda boshqa bir davlat kelib, u insonlarning o'ziniki huzurini buzgan nima haqqing bor misol. O'z vaqtida mingilgan, 100 mingilgan insonlarni qurbon berish orqali ozod qilgan davlat u. Hamda sen kirib tayyor davlatga kelib bu yerda u insonlarni huzursiz qilishga hech qanday haqqing yo'q. U yerda seni qilgan ishing nima desa, shu Turkiya davlatiniki qonunniki ramkasi ichida shuniki nima o'zingniki da'vo ishining o'zini qilish. Bu sening ishing. O'tgandagi masalan nimalqi bir chirkovda bo'lgan voqealik va bir boyni bulash voqealigi va keyin mana o'zgarlashdagi bir odamni o'ltirish voqealigini hammasi nima desa, bularniki tegida radikal molluniki ta'lim tarbiyasi yotadi misol. Hammasi bu shu radikal xurafiy mollalarniki o'zi ta'lim tarbiyasi orqali insonlar u yerda o paloniki shundoq o'zi zakot vermaydi uni melni bulsak bo'ladi, ma odamni o'ltirib olsak bo'ldi degan shundoq fatvolarni chiqarish orqali shundoq har xil fatvolarni chiqarish orqali insonlarning qalbini ideyasini zaharladik. Bu insonlarniki berib, shundoq o'zi davlat bo'lib, bir mafiya bo'lib, undan keyin o'zimizning xalqini bulaydigan, o'zimizning xalqiga tahdid soladigan va boshqa davlatlarniki yoki o'ztirayotgan davlatga Uyg'ur xalqining o'zini yomon ko'rsatgan bundoq bir ishlarni qiliqliq. Hozir Turkiyada Uyg'urlarni turklar burunqidek o'zi hech bir zaman yaxshi ko'rmaydi. Burun o'zi voy qarindishim deb turgan turklarning o'zi hozir yo'lda mansaq shu yomon ko'z yo'l qaraydigan odamlar nihoyat ko'p bo'lib ketishlik. Davlatniki nemasi bo'yicha ular bir odamga andaq-mandaq demaklik va lekin nihoyat o'zi Uyg'urlarni yomon ko'radigan odat o'tirib chiqishlik. Buning hammasi sababi nima degan vaqtda shu radikal ideologiyadagi insonlar ko'p bo'lib ketganlikdan Turkiya nurg'unga yomon ishlarni qilib, shundoq o'zi Türkiye hükümetiga ve xalqiga bizniki xalqimizning o'zini sesib etdik misol. Endi bu ishlar Türkiye O'rta Osiyoda bo'ldimi degan vaqtda bu ish Yevropadami buluqliq. Masalan o'tganda dedik qo'shning o'zini Norvegiyada terroristlik qilish uchun shundoq o'zi hozirlangan insonlar tutildi Uyg'urlarning ichidan. Hamda u yerda do'konlardan o'g'irlik qilgan insonlar tutilib do'konga kirmas qilingan o'yindak ishlar bo'ldi. Bu ishlarning o'zi shu Yevropaning haqqasi yerlarda hammasi bor. Masalan, Angliyadan hozirgi vaqtda ishlaydi, ishlagan vaqtda qarish qilish orqali davlatga bosh topshirmaslik, bosh topshirsak bu kafirlarga yordam qilgan bo'lamiz deb o'tirib, shundoq o'zi qalaymaqan juyilib, insonlarni endi qalaymaqan xalta ko'chiga boshlaydigan insonlar hozir mavjud. Bundaq bu shu ish davomlashgan bo'lsa, u vaqtda bizga dunyoda yordam qiladigan bizni gapimizni qildigan bir ming inson qolmaydi degan gap. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda bundaq radikal xurafiy insonlarga biz o'zi qarshi turishimiz, ularning o'ziniki xurafiy asossiz gaplarga yo'l qo'ymasligimiz lozim yani. Ya'ni butun xalq buning qarshi turish lozim. Agar biz vatanni ozod qilib
Yani özümüzdeki narsalarni chiqarib o'tish orqali bir ozod bir ideologiyaga ega bo'lishimiz lozim yani. Undan keyin biz o'zimizdagi vatanni ozod qila olamiz. He, Yani Allah razı olsun. yig'ib aytgan vaqtida bizniki ichimizdagi eng zaharlik insonlarimizni eng o'zi yomon yo'lga boshlayotgan insonlarimizni og'itqilish sabab bo'layotgan hozir yani. Shundoq insonlar yani dunyoda insonlarimizning sesib ketishiga sabab bo'layotgan insonlar bir qism xurafiy radikal mollalar. Yani mollaning hammasini demaymiz hech bir zaman. Buning ichida istisnosi bor. Nihoyat o'zi yaxshi, shundoq ilg'or, shundoq go'zal o'zi qarindoshlarimiz bor diniy olimlarning ichida bularning o'tirib chiqib shundoq o'zi bir xalqimizniki to'g'ri yo'lni yo'ritib berishiga biz o'zi tashabbus qilamiz va lekin biz buning ichidagi bir qism xurafiy xitoyniki nemasi ideologiyasi xitoyning maqsadiga yantayoq bo'layotgan bundaq insonlarga yo'l bermasligimiz lozim. Buni ham tashabbus qilamiz. Xo'sh. He, Allah razı olsun. Hem de Allah'ınki dini bir tarafta kayıp kalıp Allah'ın dini biz şu Kur'an-ı Kerim'de de baştan ayağa şuna da geldik koyalım da. Öz vaktinde hem Peygamber Aleyhisselam'ın hayatını 23 yıllık nebilik, resulluk, elçilik hayatı var. Bunun 10 yılı Medine'de, 13 yılı Mekke'de ötüldük o. Mekke'deki vakti de asaslıkı yani senin başladığında İbrahim Aleyhisselam butunu çakkan olsa Peygamber Aleyhisselam o İbrahim Aleyhisselam'ın kıkın demez. İnsanların kallasıdaki özü doğruda itaat kılvatkan dindeki şek şüphelerini, şiriklerini körüstüp verip 23. yılı yani 20. yılı mı? He. Şu çağda Mekke fetih olganda ondaki kayıtıp gelip o butlarına çıkıyor şundan ya. Her bir peygamberninki özgü şu devirge layık yol tutmayanlar hem düşün. Şonlaşka bu nayeti mühim bir mezmun hem de. Çünkü Peygamber Aleyhisselam bir yeni bir dine kelgeni yok. Fakatla burunki İslam dini Adem Aleyhisselam'dan tatip kelgen İslam dini özgürüp mesela Yahudiler Yahudileşip gittiler, Hristiyanlaşıp gittiler. Yahudiler peygamberden öldürgen olsa, bak Hristiyanlar peygamberden ilahlaştırıyorlar. Yani Muhammed Aleyhisselam yana kelgen çağda biz yine şu ata burunki İslam dininde meğlumatımızda, lekin başkalarını şirik kılmalıklar, butne yoki başka cemiyeti güçlük nimelerni Allah'a şirik kılmalıklar. Şu tarakide bir sistemede kurup meğlık halkını izg'ilg'amdi shu dindan foydalanib. Doğru. Fakat Peygamber Aleyhisselam yerdeki şirik narsalarni ko'rsatmagan, xalqning kallasidagi şirik e'tiqodni tozalab, undan keyin Mekkeni fath qilgandan keyin ancha qiyg'liq uni shu. Doğru. Şu Kur'an-ı Kerim'de ya da asaslı Peygamber Aleyhisselam'ın vazifesi başka bir yeni bir dine kiliş emas. Din Peygamber Aleyhisselam'dan başlangan emas. Adem Aleyhisselam'dan tatip kilovatkan din İslam dini bir yerde şu şirikni tazılagan. Hem de Kur'an-ı Kerim'de işleşkanda şek şüphe yok bir kitapni ekelse şu vaktki Mekke müşrikleri bir degenge bizge başka bir kitap ekelgen. Deglegendi şu. Hem de kim Peygamber Aleyhisselam tüzüp ketkendiğin kim bu insanlar kandadır dese tamam bu Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. Onundan başka yine başka vahiy mi var dep başka kitaplarına ekelip Allah'ın kitabına şirik kılıvadır azıcık. Biz bunu devadımız. Şunun için bu yerdeki nesini diye vaqtida yani biz burunta devatımız delil ispatını oz keltirong devatımız. Delil ispat tayiniş Kur'an'ın yolu, peygamberinin yolu. Delil ispat tayanmaslık, hakaret tayiniş, tehdit tayiniş veya her xil hili mikri tayinişning o'zicha desa bu
Murtatlarniki, murciyelarniki, kafirlarniki, munofiqlarning yo'li yani. Buning o'zini bilib olishimiz lazım yani. Yani her kadar adam işensin o şu bir delille işensin. Onu inkar kısmı işenmesin mi bir delille işenmesin hem de şu inkar kısmı diyen ayet mi bağımlı Kur'an-ı Kerim'de. Elbette. Hatta hatu burhanukum delilini kat'i yemirilmez bir ispatını ekersin deylik. Biz şu Kur'an-ı Kerim'de ispat kılıp oturup çıkalım başka bir nes demedik. Allah'ın kitabı dedik. Bundan başka bir vahiy yok dedik. Bula bizi peygambere karşı namazlı yok dedi. Namaz inkarcısı, hadis inkarcısı, Kur'an inkarcısı demigin gibi kalmaklıqamdı şu. Hemmisi töhmetde bununki. Aşı gapni qilishga uyalmadi. Hatta kanda yerge kidilik kendisi halakның kallası da hazır. Sile peygamberini inkar kılıdiken sile deydi. Kur'an okuğa adam peygamberini kanda inkar kılalaydı şu. Aşı gap halakның kallısıga sığdırılıyor. Bu kanda mümkün buludu Kur'an okuğa adam peygamberini kanda inkar kılalısın. Ular bizniki peygamberni inkar qilmaganligimizni, namozni inkar qilmaganligimizni biladi. Anglab hemen biliklik. Lekin bizni xalqqa sat ko'rsatish uchun, xalqni bizga qarshi qo'yish uchun u yerda bizni mushuni inkor qildi deylik. Bu xalqning o'zimi ashu zot ashu debdimi yo demabdimi deb ashu bizniki so'zlagan narsamizni ko'rmasdi yani. Yani bu kadar yani nadam bo'lib ketdikda. To'xtab tur, buni mandaq deyapti, Abduqodir Yapchan mandaq deyapti, Abdullah Yalqin degan Kalgush an deyapti. O nima? Yani bir Qashqarlik var, nima Qashqar edi? Onun öz an deyapti, mush insonlar deyapti, rasmiy yolg'onmi? Bular rast dinda qaytib ketgan odammi yoki haqiqiy dinni so'zlayapti? Biz ashu namoz degan bo'lsa, namozni rast inkor qilyapti, qilmayapti. Biz namoz degan mavzudagi ashu odamniki leksiyasini so'zini anglab boqaylik deb anglab boqish kerak. Biz nima deb qo'yadi? Misol, inkor qilibdikmi yo isbotlabdikmi? Buni o'zini ashundan o'zi bilib olaydi. Biz har narsani nima orqali isbotlayapmiz? Qur'onga asoslanib isbotlayapmiz. Yani Qur'onda bormi? Bor. U qandaq? Hammaning o'zini Qur'on qarta isbotlayapmiz. Qur'ondan isbotlanib qo'yapmiz. Bularga nima deyapmiz degan vaqtda bularga Qur'ondan bizga dalil keltiringlar dedik biz. U bizniki bu yerda o'tirib chiqib bunda deyishimiz, bularniki o'tirib chiqolmay bunda holatga qilib qolish nima degan vaqtda tam payg'ambar alayhisalom zamonasiga o'xshash butun o'zi sheriklarga qo'shib Qur'oni Karimga o'xshash bir so'rning o'zini, Qur'oni Karimning kichik bir so'risiga o'xshash bir so'rni keltirib qo'q desa, keltiramga o'xshashlar, ashlar matog'anga o'xshashlar, bular matoliqlik. Chunki Qur'onni oldiga kelgan vaqtda matoliqdir. Chunki Qur'oni Karim insoniyatniki amaliy ahvoliga, jamiyatga, hammasiga muvofiq holatda bir o'zi hukm chiqaradigan bir kitob. Agar uni tadqiq qilsak, shunda yaxshi bir insonni yunda to'g'ri bir nimaga tushuncha ega qiladigan bir kitob. Ammo bularni qilayotgan gaplarchi desa, hammasi fantaziya. Inson qat'iy ishonchsiz, ishonishga bo'lmaydigan, ishonchsiz ziyon tortadigan. Ashundaq bir narsa bo'lgandan keyin, zaten ash narsaga ishonib, tariximizda qancha ziyonlarni tortdik. Endi yana shu ziyon qayta takrorlanmasin deb bu gapni qilyapmiz yani. Yani bularchi desa, bu davom qilish kerak bu ziyon. Bu millat zot qiyomat qoyim bo'lib ziyon tortish kerak degan tariqaga ketyapti. Ham Xitoyniki tutgan yo'li o'xshash bir yo'lni tutib ketyapti bular. Shuning uchun bu qarindoshlarimizni biz deydiganimiz nima desa, unda dalil isbotsiz unda narsaga ishonmasligi, tayanmasligi va so'zlaganlarmi to'xtab turay. Men bu narsaning o'zini Qur'onda zot shuning asosi bormi yo'qmi? Payg'ambar so'zladi deymiz, Qur'onga asoslanmay turib, u payg'ambar o'zining ra'yi bilan bir narsa so'zlamdi. Hargiz so'zlamaydi. Unda qo'ygandan keyin Qur'onda mutlaq uning asosi bo'lish kerak deb uni izlanish kerak bu arabcha bildiganlar. Biz öyle jadallashmaslik kerak yani. Biz öyle jadallashning hech qanday hojati yo'q. Sen xalqni qandoqqan to'g'ri yo'lga yetaklaysan. Xalqqa qandoqqan to'g'ri yo'lni ko'rsatib bera olaysan. Jamiyatdagi masalani, xalq duch kelgan masalani qandoqqani to'g'ri hal qila olaysan. Buni nima qilishing kerak? Sen buningga o'zi atlanishing kerak. Bizga qarshi turishga atlanma, seniki hech qanday buningga o'zi biz Qur'onni so'zladik emas, seniki buning kuchi yetmaydi yani. Adisi şahsen
Men 2010 yıldan tartıp meyli Facebook olsun, meyli Köklem Toru olsun, meyli hayatkitabım.com, hazır yüzlen.net degan torbatlarga Muşu Kur'an merkezlik uçurlarını, tercümelerini çıkarıp kilovatımı. Ana şu vakitlarda işit degan bir yok videolarda berpa kıldı bula. Yani şu vaktıma vay aşulanımı kollap ketkenler var. Az bilimiz mi şulan için? Ha. Şu vaktımı biz yine canlı yenimiz yapıp durup aşıda şu kadar güçlü kuda hem yani koktu etken ayda vakitladı mı? Yine biz toktamay bu işimizi geldik. Gerçi Fidayla İkran uçakta bizi teklif kılmagan bolsun mu? Keyin chiqdiga qancha yildan tortib chiqdi uni bilmaymiz. Ammo biz Facebookda boshqa qo'limizga keladigan, hatto WeChatdan tortib ash ishlarni qilib keldim-ku. Qo'rqatdi boshqalar, ayolimning oldini to'sdi, ayadan kelgandan deganda qurol bor, andaq bor, mandaq bor. Eringiz diqqat qilsin, %99% odam o tarafga qarab menyapsa, sizning eringiz ma tarafga qarab menyapti deb jiganlar bo'ldi, qo'rqatganlar bo'ldi endi shu. Asa Allah Celle canlıçı. Korkma yeni bir şey dep geldi o kandıçı. Hazır hem yeni kopap, yeni bizge korkak selvatıdı da. Bu düşmanın biz emez. Bu din Allah'ın dini. Düşmanın Xitay. Düşmanın şunun karta bir iş kılsan çı. Doğru. Biz şu gepne dep geldik. Vatanni millet ne desen bizden bel dokuamaysa, göçü olmaysa dedik. Bunun değeri hata hem düşün. Silmi dediler ne? Yapacağın aşı gepne ablara kınla dep dedim bana dediler o. Emdi nime gapimdi bu? Şunun için bu yerdeki nesnem diye vaqtida hemimiz birleşip qandaq milletke to'g'ri yo'l göster. Birbirimizning o'zini qilish, haqoratlash bu emas. Tillasin, Xi Jinping tillarni, Xitoyning hamma tillarni qarshi tillaversin. Onun bizning işimiz yok. Ama biz Kur'an'a davet qilayotgan vaqtida bizni tillash bu o'zi Qur'oni Karimning mazmuniga, Qur'oni Karimdagi o'zi musulmonlikqa to'g'ri kelmaydi. Agar shuni qilsak, xuddi payg'ambarning zamonasida payg'ambar Qur'onga davet qilgan vaqtda payg'ambarni va butun payg'ambarlarni tillagan insonlar qatorida o'rin olamiz degan gap. Zaten Qur'oni Karimda o'qisak butun payg'ambarlarni haqorat qilgan insonlarni ko'ramiz-ku. Shular har xil tahdidlarni qilib hiçbir peygamber başka insanların tehdit kılmaklık misal. Bir tal murtedke ya ki bir tal kapırga bir dinlik girmedin ya ki dinden yenip kettin diyen bana bilen onun özü ehkam kesmeklik. Yendeki mollalar şu yapacağınınca doğru gapni yetkizmey. Şu namaz inkar kıldı, anda kıldı, manda kıldı, gapni başka yerga burmalap aşı edemni mazur eteğloçum. Doğru. Esna aşı edem 23. deresine tepep tünşap baksa anda gapni kıldığı adam emas avuçum. Doğru. Şunun için bizim deydiğimiz neme dese, şu Abdullah Yalqın'ı men qayıt deymiz, o bizim qeyrindeşimiz. Abdurrahman Cemal bizim qeyrindeşimiz. Biz hemimiz ortak düşmanı, Bayma Abdülaziz qeyrindeşimiz degandek, düşmanı Xitay. Xitayning başka bizim düşmanımız yok. Biz kallamızın bir yere ekilişimiz gerek, to'g'ri tefekkür qilishimiz gerek, bir narsani to'g'ri tefekkür qilish orqali millatga to'g'ri yo'l ko'rsatishimiz gerek. Buning uchun tirishishimiz gerek. Agar xato bo'lsa birsimizniki, masalan, mening bir xatolik o'tgan bo'lsa, mening telefonimni eng uzoq vaqt ketsa 1 soat topadi. Bo'lmasa 5 minut tep bo'ladi misol. WhatsAppni topa oladi. Tep menga telefon qilib, mandaq ijtimoiy xato ketyapti, mening o'zini bir tuzatsak bo'ladi desa, agar shunda xato ketgan bo'lsa, biz uni tuzatishga darhol o'zi qoyil. Uning dalil isbot to'liq shunday narsa bo'lsa, zaten xato ketgan narsa aniq bo'ladi-ku, biz uni tuzatamiz. Agar o'zi unda hech qanday isbotsiz, haqorat bilan, har xil shantaj bilan, masalan, buni tuzatsa, anda tövbe qilsa, to'g'ri yo'ldan tövbe qilsa qanday bo'ladi shu vaqtda sizni yo'lga kirib turamiz biz?
Xitoyni deb usloynaydigan yo'l kiramdiq memde. Onun için bu yerda biz gapimizga diqqat qilishimiz lozim, tutgan yo'limizga diqqat qilishimiz lozim. Nurg'un qatim dedik, misol, Xitoy bilan bir sap turib qolmayli. Nima uchun degan vaqtda Xitoyning do'stlari bilan bir sap turyapmiz. Buning o'zi Xitoy bilan bir sap turganligimizni ifodalaydigan narsa. Siyosiy jihatdami? Ya'ni biz din hech bir zaman bir millatniki milliy kimlik yoki o'zi dushmanlashishiga sabab bo'lgan narsa emas. Din her insonniki Alloh bilan shu insonning o'rtasidagi ish. Onun uchun sen falan dinga kirib qolibsan, sen mening dushmanim. Sen ma dindan chiqib ketib qolibsan, mening dushmanim deydigan hech qanday bir insonning asosi yo'q. U to'g'ri narsa emas. Xolis kirdi, o insonning o'zining shaxsiy ishi. O sening ishing emas o degan gapimdi. Shuning uchun sen o'zingni ishini qilishing kerak. Yani milli küreş yolunda biz hatta komünist bilen, hatta Hristiyan bilen, her kanda bir insan bilen eğer şu vatanını kurtuluşu Allah'ım, milletini azatlık eriştirdik Allah'ım işi olsa birleşişimiz gerek. Şunda mı ya? Elbette. O biz şu bir vaqtda dedik qo'y shuni o'zini. Misol, hozir Hristiyan diniga kirib ketgan Uyg'urlar va bu dindan tamamen chiqib ketgan Uyg'urlar va hozir vatan qanchalik insonlar chiqib bo'ldi uni bilmaymiz. Vatan sirtida misol mushu insonlarning ichida hammamiz vatan millatni ozod qilish yo'lida diniy e'tiqodimizni o'tirib qo'ymagan shart asosida. Sen din ekansiz, sen mazhab ekansiz demasdan Uyg'urlikni, Sharqiy Turkistonlikni asos qilgan holda vatan ozod qilish uchun o'zi boshqa turishimiz kerak, shuning uchun kurash qilishimiz kerak. Asla o'zimizning diniy e'tiqod va mazhabimizni o'tirib qo'yish orqali millatni parchalaydigan, millatniki oldin to'sadigan, millatni qaymoqtiradigan bundaq ishlarni qilmasligimiz lozim. Vatan millat desang, bizdan bil go'sht yo'lisi degan o'xshash gaplar ana shundan chiqqan narsalar. Shuning uchun biz bundaq ishlarga diqqat qilishimiz lozim. Tamam. Bir Ahmetcan senin gipinli var mı? Ya başka tamaşibinlarınki gibi var mı? Tamaşibin deyip gittik yani körürmenlerden değil. Assalomualaikum, yaxshi tudinglar. Bugungi darsnoma burungi darslarni yaxshi anglab kelgan qarindoshlar bo'lsa, yod tuyuladigan mazmunlar yo'q. Ammo o'tirdan anglagan, burungi ko'n tushunchalar bilan solishtirib qilib qabul qilinmaydigan mazmunlar xeyli borda. Endi bugungi mening diqqatimni chekkan narsa, burun his qilgan bo'lsaqmi, bugun ustozniki ma tushuntirishida Kur'an menbalik dinda öldürüş anladı. Öldürüş diyen nersinin neyim olduğuna gap sözler vardı da lekin sözü çıkmadı da. Öldürüşke alakadar mezmunun ki yani sebepnin neymiş geldiğine asas şartını düşünüp etken bulduk. Muhimi Allah'ın dini de bir insanın itikadı sebeplik itikadını tallaş yoki e'tiqodini o'zgartirish sabablik uning o'limga hukm qilinishi asossiz ekanligi bugungi temaning bugungi shu programmaning asosiy jon tomiri bo'ladi. Chunki mazmun e'tibori bilan temaga aloqador. Endi qarindoshlarimiz biz e'lonni bergan chog'da shunday yozildi dedik, ammo amal va biz siliq o'til deyishyapmiz hozir qadar. Chunki qasddanlik bilan bilib turib qilyotdi degan tushunchada emasmiz. Bilinmeyotdi degan qarashda, bilinmeyotgan bo'lganligimiz uchun bildirishga, o'zaro to'g'ri tushunishga tirishib, fikrlarni o'rtaga qo'yilyotdi va Qur'onni asos qilgan manbani, Qur'on qilgan asosdagi fikr tushunchalar bilan kelsa, xatoliklarimizni har vaqt bo'ynimizga olamiz deb kelyotdi ustozlar. Uning uchun bugungi ko'rman do'stlarningki bekrak diqqat qiladigan tarafi nima desa, oldidagi insonlarninki haybati, burungi o'tib ketgan shayxlarninki o saltanati bilan muomala qilmay, Qur'onning hukmi bo'yicha murtad zaten qanday kishi ekan, uningga o'lim jazosi berilish Qur'onning ro'yi bo'yicha to'g'rimi ekan degan mazmunlarga qayta qarab baqsa,
taxim yaxshi bo'ladi deb o'yladim. Bugungi temaga aloqador boshqa savollar bor, lekin o'tib ketamiz boshqa yo'llarga. Chunki masalan deydi, o'ltirilish sabab bo'lgan bir insonni o'limga hukm qiladigan narsa sabab nima degan mazmunda ilgirki darslardan xulosalagan narsa nima desa, boshqalarni qasddan o'ltirgan odam boshqalarga deymiz fitna qiluvchimi? Fitna qiluvchimi ashaddiy minal qatl shunaqami? Fitna u qiluvchi o'limga yo'nam emas. Ammo lekin asosan o'ptagichi, boshqalarni o'ptagichilar o'limga hukm qilinadi ekan dinning hukmidan. Uningdan boshqa insonlarning o'limga hukm qilinmaydi ekan. Hem ölüm hüküm kılınsa mı onu bir adam çıkıplam, dört adam oturaplam ölüm hüküm kılanmaydı ki bunda. Şeriat, kaz boyunca hüküm kılır. Anladı kim bulduğu aşılıkken. Şuna gepni avutmaydı demem çünkü mezmun itibarı bilen vaktini nim kılması için, uzatması için. Asasen benim dikkatimi çekkenler şu oldu. Yani Allah'ın dini de yaştış var, yaştış. Öldürüşemez. Doğru. Çünkü bir adamni öldürgen, bütün insaniyetni öldürgen derecedeki bir günahka patlaganlıkını biz hemen itiraf kılımız. Yani işte düşünüp geldik. Şuna din sebeplik öldürülmediğini, ölüş karakterlik can ilan kılganlarının hakimiyetke veya ki başka siyasi menfaatlerge, başkalarının menfaatlerge ziyan zahmet yetkizildiğin sebeplerge karta ilip verilgen bir tedbir hikayelikine ben esasen bunu düşündüm. Başka sualım yok buralarla. Yana bir tüzüştep karagan nersem şu oldu. Ben biz Pidayla İkran'ınki Nahmeydan nemese 2018 yılından başlandı. 2017'nin ahırlarında. Şundan da şu inkas kısımlarda olsun, başkalarından bağlan söhbetler deyilip yaptınız. Meyli siyasi cihette olsun, meyli itikad cihetten olsun, meyli başka cihetlerde olsun. Biz insanını bahalamayız. Fakat faille işimiz yok, fiil kılam karayımız degan bir bayrakla ketip atkan. Bugünkü bu programda biraz fail karakterlik ifadelaş olap kaldı. Bu cihette bir tutuş yok geçse dep oylayman dostlarınki bir doğru düşünüşüne. Yani fiil aş murtatni öldürüş gerek, yoki anda qilish kerak, manda qilish kerak degan kishilar deydigan fikir, ang, tushuncha, fe'llar qandaq kishilarning ekan, kofir, murtad yoki mushrik kishilarniki ekan degan xulosani ilib olsa deb tavsiya qilaman. Mening so'zim tugadi. İnsan bulaştığımızda bazı hata ketadi albatta. Lekin amal var, şu başdan ahire için turli, şu failde turli. Nima fiilda, failda tumayli. Mening tavsiyam bu. O'zidan narsa ishkanligiga muvaffaqiyat tilaymiz. Davomini Kılmış hareket. Bo'ldi, Allohga emanet. inşallah. Bo'ldi. Abdulaziz birodar tuvoq ne yapamiz ma'qul qo'yish. Meylemse Allah razı olsun kaderli qarindaşlar. Menimki başka deydigan gepim yok. Bazı qarindaşlarımızın isimleri Ahmetcan Piday qarindaşımız degandek. İsimler bek mühim emas, fikir bek mühim. Bunu deginki 64. sanda görüşküçe aman bulunlar. Allah'a emanet. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.